beshta o'g'li bo'lsa, bittasi kichkinasi частный скорый chaqirgan, kattasi davlat skorisini chaqirib qo'ygan, ikkita skorı chaqirib qo'yishgan. Shunaqa bo'lgan, men частный скорыйдан oldin borib qolganman o'sha paytda. Ha, siz davlatni kimsizlar, hech narsani bilmaysizlar, nima bitta o'zingizsiz. Ketursan. Men частный скорый chaqirib qo'yganman. Antda ota nafassiz qilib, pristup bo'yotdilar. Men aytdim, qacha kirib yordam ko'rsatdi, keyin kelib частный ham davom ettiraveradi. Частный скорый kirib keldi. Ana kichkina o'g'limni olib qaradi, bo'ldi, sen qoch. Bunda ana kuchingizga ham mana shunaqa muomala qilmasangiz kerak. Bo'ldi, sen qoch. Uje yordam ko'rsatildi, nafaslar ochildi. Ana qochsan bo'ldi, men bolalar qaraydi. Bunda ana bolalar kirdi, bunda qaradi. Sanjar aka, assalomu alaykum. To'g'rimi, ukam yaxshimisan, tushunmisan? Yo'q, qaralaring desa, bolalar aytdi, "Oke, biz nima qilib beramiz ustozimiz mana shu turibdi" dedi. Ustozimiz bu odam dedi. Bizani o'rgatgan odam mana shu bo'ladi dedi. Так, да, типа, цена, посчитать, пакет, сумма, ну, липа, гибать на сцене, снова